Hop, yaxshi qoling, ha? Yaxshi tinch o'tiring. Bo'pti, xo'p, yaxshi bo'ldi. Tinch o'tiring. Har kuni uyimdan chiqib, taqdirdoshlarim joylashgan turli maskanga yo'l olaman. To'g'ri, yo'l biroz uzoq. Lekin yo'lga chiqqandan keyin o'zimni qiladigan ishlarimni rejalashtirib boraman. Balki o'ylayotgandirsiz, bu odam har kuni taksida borish uchun yo'l kirani qaydan oladi deb. Shukr qilaman doim, Yaratgan egam shunga ham rizqini beradi. Muallimning bir kuni. Bugun sizga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonimiz Namangan shahrida yashaydigan, har kuni ishga Kosonsoy tumaniga qatnaydigan Islom Ergashovdir. U hozirda Nurli maskanda nafaqat geografiya fanidan, balki ko'zi ojiz o'quvchilar uchun mo'ljallangan maxsus sport turi para golbol bilan ham shug'ullanishni o'rgatib kelmoqda. Ehtimol sizda tabiiy savol tug'ilgandir. Nima uchun geografiya o'qituvchisi fizkulturadan ham dars beradi? Bu savolga loyihamiz davomida javob olasiz. O'ttiz yil shu yerda umrim o'tdi. 11 yil o'qidim. Jami 44 yil umrimni yarmi shu yerda o'tdi. 33 yildan beri shu yerda ishlayman. Umrimni ko'p qismi deyarli 4-3 qismi Xudo qancha umr bergan bilmadim, shu yerda o'tdi. Shu yerda bolalarga ta'lim tarbiya berib, ularni barkamol avlod qilib o'sib rivojlanishiga o'zimni oz bo'lsa hissam qo'shgandan minnatdorman. Har doim onamga bo'lgan sog'inchim bo'g'zimga qadaladi. Shu yerga onam yetalab kelib, o'qib odam bo'lasan o'g'lim, katta bo'lsam meni boqasan, yaxshi inson bo'lasan, kelajakda bolalarni o'qitasan, domla bo'lasan deb tayyorlaganlar hech qachon esimdan chiqmaydi shu maktabda. Shu yerga kelib o'qish boshlaganim. Kiring. Assalomu alaykum. Ustoz, keling. Charchamayapsizmi? Yaxshi ishlayapsizmi ustoz? Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzumisiz? Mazangiz yaxshimi? Charchamasdan Salomat. Sog'ligingiz yaxshimi? Qani o'tingchi, tuzumisiz? Bir duo qilib qo'yaylikchi. Mazangiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'tiringchi, pastga. Qani ustoz bitta duo qilingchi. Qani omin, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. O'tirgan o'rnimiz yoqqan bilasan. Martabangiz ulug' bo'lib, shu yerda 100 yillab, 1000 yillab ishlayapsiz. O'zingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Shuncha mehmonlar kelibdi. Qani ko'krak nishonlarni taqmabsiz-ku? Ay, qo'ying. Xijolat qilaman. Endi siz uyataman. Biz faxrlanadigan, biz bino o'qiydigan odamsizda. Ancha yillik mehnatingiz bor. Rahmat. Biz o'zimizga geografiyadan kirgansiz. Rahmat. Bunaqa vaqtda o'zini ko'rsatib, bir qilgan mehnatini suvni yuziga chiqaradigan mahal. Rahmat ustoz. Shu yil ham qarang, 14 ta o'quvchimizdan 10 tasi o'qishga, oliy ta'limga o'qishga kirdi. Hammasi sizlarning mehnatinglarda. Sizlar yaxshi ta'lim beryapsizlar, bilim beryapsizlar. Muassasa yaxshi natijalarga erishyapti. Rahmat.
alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar o'quvchilarim? Yaxshimisizlar, salomatmisizlar? O'tiringlar. Kim edi navbatchi darsimizda bugun? Men. Marhamat. Kimlar bor sinfda, kimlar yo'q? Hurmatli geografiya o'qituvchisi, bizni sinfimizda 8 ta bola bo'lib, bu yilgasiga hammasi 8 ta bola tayyor. Rahmat. Yangi mavzuni boshlaymiz. Yangi mavzu demak chet mamlakatlarning geografiyasi. Dunyoda 220 dan ortiq davlatlar bor. Mana biralchi xaritada turibdi, bitta xolos. Shuning uchun shundan foydalanamiz. Marhamat ko'ring. Boshini ko'ring, boshini. Siz ham ko'ring bunga. Yaqinroq keling. Ikkalani ko'ringda, men nima qilib ochirib qilaman. Aylantiraman. Ana shu mamlakatlar dunyoda 6 ta qit'ada joylashadi. 6 ta qit'ada. Buni to'g'rirog'i aytsak, Antarktida qit'asi yo'q. Biz asosan 5 qit'ada aholisi, lekin Antarktidada ham aholi yashaydi. Qanday aholi yashaydi? Ilmiy stansiyalar, ilmiy o'rganish stansiyalar. U yerda ham oz bo'lsa-da aholi bor, lekin asosiy aholi dunyo bo'ylab eng ko'p aholi qaysi qit'ada joylashgan edi? Bu, marhamat. Eng ko'p aholi Osiyo qit'asida joylashgan. Yashaydi. O'tiring. Osiyoda qancha davlat joylashgan? O'tirib javob beravering. Osiyoda 48 ta. 48 ta davlat joylashgan. Yevropadachi? 42 ta. 42 ta davlat joylashgan. Afrikadachi? 58. 58 ta davlat joylashgan. Amerikadachi? Amerikada 20 ga. 20 ga yaqin davlatlar joylashgan. Ana shu mamlakatlarning joylashuvi o'ziga xos xususiyatlarga ega. Chunki dunyoda aholi tarqoq joylashganda, eng ko'p, eng zich aholi bu albatta siz aytganday qayer ekan? Osiyo qit'asi hisoblanadi. Lekin aholi kam qit'alar ham bor. Masalan, aytaylik Okeaniya. Okeaniya qit'a bo'lmasa-da Osiyo qit'asiga qarashada baribir Okeaniyada aholi mumkin qadar nima? Siyrak joylashgan. Chunki u yer nimadan iborat atrofi? Orollar, so'yliklardan iborat. Endi bolajonlarim, bu davlatlarni tuzilishi, boshqaruvi ko'rib chiqar ekanmiz. Demak, davlatlar quyidagi tiplarga bo'linadi. Bular demokratik davlatlar, masalan O'zbekiston. Federativ davlatlar, masalan Rossiya, AQSh. Bundan tashqari avloddan avlodga o'tib yuradigan monarxiya davlatlari, to'g'ri? Monarxiya davlatlar deganda nimani tushunamiz? Uni misol uchun katta ota boshqarganda, undan keyin u ota avloddan o'zini o'g'li, katta o'g'liga avloddan avlodga nima qiladi davlat boshqaruvi? O'tib keladi. Masalan, Bahrayn degan davlatni eshitgansizlar, to'g'rimi? Saudiya Arabistonni eshitgansizlar, to'g'rimi? Qatarni eshitganmisizlar, to'g'rimi? Vatikanni eshitganmisizlar? Bular hammasida davlat boshqaruvi avloddan avlodga o'tadi. Otadan o'g'ilga, o'g'ildan nevaraga, nevaradan evaraga, lekin boshqa kishilarga o'tmaydi. O'quvchilarim, mana bugun sizlar bilan xorijiy davlatlar geografiyasini o'tishni boshladik. Sizlarga tushuntirdim. Savollaringiz bormi? Yo'q. Savollaringiz bo'lsa aytinglar. Keyingi darsimizgacha sizlarga vazifa mana shu sizlarga bergan xaritadan ana shu davlatlarni joylashgan o'rni, poytaxti va aholisini o'rganib kelasizlar. Fayzullo sizga 5 baho, Kamtarbekka 5 baho, Bilolxonga sizga ham 5 baho. Savollaringiz bormi? Darsimiz tugadi. Tug'ilganda sog'lom tug'ilganman. 3 oylik paytimda shu kasallik uchraganman, qizamiqqa. Shu rahmatli onamizning aytishi bo'yicha 3 oydan keyin shu kasallik chalinganda menga qizamiqdan keyin ko'zimda nuqson paydo bo'lib, parda bo'lib,
keyin ko'rmay qolgan bir ko'zim ham parda bor, bir ko'zimda ham. Endi shifokorlar ko'rsatilgan u paytda shifokorlar juda kuchli bo'lmagan, davolatishga imkon bo'lmagan. Kam davolanganligim uchun yoki davolanish imkoni bo'lmaganligi uchun kasallik rivojlanib ketgan. Juda haligi g'am g'ussaga tushib, qo'rqib, qanday o'qiydi bu yerda, qanday yuradi deb tashvishlanishganda baribir 6 yosh, 7 yosh bolani bir joyga berish oson emas, o'rganib ketguncha. Keyin sekinlik bilan hamma narsa ko'nikkanmiz, ular ham ko'nikkan, biz ham ko'nikkanmiz. Shu maktab hayotiga moslashganmiz keyin. Men endi yoshligimdan geografiya faniga qiziqqanman, lekin ko'pchilik o'rtoqlarim, ko'pchilik haligi ustozlar, boshqalar aytishgan, geografiya fani qiyin o'g'lim. Buni kartani ko'rish kerak, kartani bilish kerak. Hozirgi kunda bunaqa kartalar yo'q, qiynalasan deb tavsiyalar berishgan, maslahatlar berishgan. Qanchalari meni haligi yo'ldan qaytarishga harakat qilishgan, chunki kelajakda qiynalmagin degan fikrlarni aytishgan. Lekin men o'z fikrimda qolib, fanga qiziqqanligim uchun, davlatlarga qiziqqanligim uchun, sayohatlarga qiziqqanligim uchun ushbu fanni tanladim, harakat qildim, qiynaldim, lekin hozirgacha shu fanda ishlab kelyapman. Shu fan orqali o'quvchilarga dunyoni o'rgatishga harakat qildim. Dunyo tabiatini, dunyoni tuzilishini, shaharlarni, davlatlarni, daryo, ko'l, boshqalarni geografik atamalarini o'rgatishga harakat qilib keldim. Hozir ham o'rgatib boryapman. Islomjon Ergashev tinmasdan o'z ustida ishlab kelayotgan fidoyi muallimlardan biri. U har bir darsni o'quvchilar uchun yanada qiziqarli va tushunarli qilish maqsadida turli ko'rgazmali vositalar yaratish bilan shug'ullanadi. Bizga ayniqsa uning yaratgan yurtimiz xaritasi katta taassurot qoldirdi. Bu xarita orqali u geografiya fanini nafaqat nazariy, balki amaliy jihatdan ham o'quvchilarga yaqinlashtira olgan. Mana bu ko'rib turganing ko'rgazmali qurilmalarni O'zbekistonni tabiiy xaritasini, tabiiy o'lkalar bo'yicha ishlangan, yaratilgan geografik o'quv quroli hisoblanadi. Buni afzalliklari shundaki, bu yerda O'zbekiston hududi iloji boricha landshaftlar asosida berilgan. Asosan bolajonlar, bu kartani asosiy afzalliklari shundaki, bu hududlar asosida yaratilgan, tabiiy geografik o'lkalar asosida. Bu yerda kartamiz gapiruvchi karta hisoblanadi, gapiruvchi ko'rgazmali qurol hisoblanadi. Buni biz elektr tarmog'iga ulaganimizda bu yerga tok kelib, knopkasi bor, mana bu yerda yoqamiz. Yoqqanimizdagi har bir berilgan bosmasi mana knopkasini bosganimizda har bir viloyat haqida atroflicha tushuncha beradi. Aytaylik, masalan, Toshkent tabiiy geografik o'lkasi, Mirzacho'l, Quyi Amudaryo, Orol dengizi, qayerni xohlasak biz shu ko'rgazmali xarita orqali o'rganishimiz mumkin. Bunda ko'z ojizlarga yana bir afzalliklari shundaki, bu yerda xarita tabiiy landshaft asosida berilgan, yaratilgan. Ya'ni bu yerda tog'lar ko'rsatilgan, tekisliklar ko'rsatilgan xaritada, har bir hududda qaysi tabiiy geografik o'lkaga xos bo'lgan tabiiy geografik xususiyatlar berilgan. Mana shu men fikrlarimni tasdig'i sifatida ushbu gapiruvchi xaritamizni qo'yib ko'rsatib beraman. Mana bu har bir tabiiy geografik o'lkani o'rganishimizda mana bu yerda berilgan nimani bosamiz va biz kerakli nuqtani bu yerdan bosamiz. Mana tabiiy geografik o'lkani topish uchun. Hayvonot dunyosi ko'ryapsizlarmi? Har bir tabiiy geografik o'lkani biz mana shuni chiroyli, mazmunli qilib o'qib beradi. Eshityapsizlarmi? Mana Mingbuloq yayloq sifatida foydalaniladi. geografiya sohasida hozirgi kunda ko'zi ojizlarga bo'lgan geografik xaritalar, globus, boshqa ma'lumotlar hozir bizda juda kam, oz. Shuni imkoniyat qadar yaratishga, ko'paytirishga harakat qilib keldim. Hozir men Namangan davlat universitetining geografiya fakulteti domlalari bilan amaliy ish olib boramiz, hamkorlikda, birgalikda ulardan yordam so'radim, men o'zim qildim, birgalikda xullas shu xaritani yaratdik. Bu xaritani afzalliklari, bu xarita birinchidan brailcha, qo'lda ko'rsa bo'ladi. Tog'lar ko'rsatilgan bu yerda, daryolar ko'rsatilgan, ifodalangan. Ikkinchidan har bir viloyat, hudud, tabiiy geografik o'lkani
knopkalar bilan ajratib qo'yilgan. Knopkani bossangiz har bir tabiiy geografik o'lka haqida ma'lumot beriladi. U ma'lumotni eshitib bolalardan xulosa hosil bo'ladi. Mana kartani sizlar ushlab ko'ring bolalar. Keling bu yoqqa. Kelani. Mana buni ushlab. Bu yoqqa o'ting, bu yoqdan, u yoqdan keling. Mashina tursin. Mashina tursin. Turmushga chiqib qoldim. Mana shu standartsi. Yoqqa o'tiring fazillar. Demak, bular biralcha xarita bo'lib, ana shu dunyo xaritasini biz biralchalashtirganmiz. Bu xarita internet o'quvchilari orasida juda ko'p zarurda, buni xarita yo'q. Bu o'quvchilarimiz doskada osonliq turgan xaritalarni ko'zlari ko'rmaydi. Shuning uchun ko'proq bilan biz darslarimizda bolalarni qo'l bilan o'rganishga e'tibor beramiz. Mana qo'lingizda Osiyoni xaritasi turibdi, o'g'lim. Ana shu xaritadan siz Xitoy topib berinchi menga. Xitoy davlatini bitta qo'llab ko'ring. Xitoy davlatini topib bersa, Xitoy davlatining poytaxti qayerida? Pekin. Maydoni qancha edi? 9 million 600 ming kvadrat. Aholisi qancha edi? 1 million 400 million. Ha, ana shu. Osiyo qit'asida nechta davlat bor degandik? 48. 48 ta davlat mana shu yerda muntazam qilingan. To'g'ri, ba'zi davlatlar kichkina davlatlar, Singapur, Gonkong, shunga o'xshagan davlatlar nimada berilgan? Son bilan berilgan. Bu sig'dirib bo'lmaydi, bular juda kichkina. Bu yerda asosan katta davlatlar berilgan. Shu kartalardan foydalanib biz miyamizda nima bo'ladi? Dunyo davlatlarini joylashgan o'rni haqida nima bo'ladi? Tasavvur paydo bo'ladi. Tasavvur paydo bo'ladi. To'g'rimi? Sizlar miyanida o'ylaysizlar, qani Xitoy qayerda joylashgan? O'zbekiston qayerda joylashgan? Ekvator qaysi qismda joylashgan? Ekvatorga nisbatan qancha kilometr uzoqligida? Bu xarita hozirgi kunda hech qaysi internetda yo'q, bizda bor. Bu kam. Mana shu xaritalarimizni ko'paytirishga bir yordam bo'lganda edi. Biz o'zimiz homiylik asosida respublikamizdagi barcha 14 ta internetga tarqatgan bo'lar edik. Lekin hozir homiy topilmayapti. Agar imkoniyat bo'lsa, bizga yordam qilsangiz shu xaritalarimizni bosib chiqishda yoki ko'paytirishda bizga yordam bo'lardi. Bu sport turi golbol deb nomlanadi. Faqat ko'zi ojizlar o'ynaydi. Hammasini ko'zi yopiq mana. 3 tadan bo'linib o'ynashadi. 9 metrli darvozaga. Bu yer standart emasligi uchun sport zaldan foydalanyapmiz. Lekin bizni standart joyimiz bor Barkamol Olotda, Namangan shahrida. Bulardan asosiy maqsad ikkita guruhga bo'lib bolalar bir-biri bilan sport o'ynab, ham sog'lig'ini tiklaydi, ham harakatlanadi, ham fikri o'sadi. Sport turi bo'yicha. Bu to'pimiz dumaloq to'p. Og'irligi qancha edi bolalar? 1 kilo 400 gram. Ichida qo'ng'iroqchasi bor. Bolalar otganda, bir-biriga to'pni otganda qo'ng'iroqcha orqali ushlaydi. Ko'zi mutlaqo yopiq bo'ladi buni. Xalq musobaqalarda mana bular hammasi musobaqaga borib kelgan mana shu. Ko'zni ichidan paxta qo'yib, ustidan qora ko'zoynak taqib mutlaqo ko'rmaydigan bo'ladi bolalar. Bu sport turi ko'zi mutlaqo ko'rmaydigan bolalarga ixtisoslashtirilgan. Bu yaqinda bizda O'zbekistonda 1 yil bo'ldi buni tashkillashtirilganiga. Mana shu bolalar o'sha sport maktabida bevosita o'qib, ana shu sport turini o'rganadi. Bular may oyida borib kelishdi. Qayerga bordinglar? Jizzaxga, o'sha O'zbekiston chempionatiga borib 4-o'ringa olib kelishdi. Qo'ng'iroqchasi bor, faqat jim turish kerak zalda jimlik bo'lish kerak. Qaysi komandani balaychiga baqir-chaqir qilsa, boshqa qilsa, u komandaga jarima ochkosi yoziladi. Buni o'ziga yarasha sportda qonun qoidalari bor. Har bir bola to'pni ushlayotganda 10 sekunddan bir ushlab turmaslik kerak, bir-biriga oshirish kerak. Keyin to'pni baland to'p otsa, men bitta penalti berdim, penalti beriladi. Keyin komandada gapirsa ham bir-biri bilan penalti beriladi. Ko'zini ushlasa ham, mana ochkisini bevosita to'g'rilasa ham qo'li bilan penalti beriladi. Shunday qonun qoidasi bor sportda.
so'rashib qo'yingchi. Endi u sport shunaqa, kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Bo'pti, xafa bo'lmish yo'q bir-biringizdan. Bo'ldi. O'zim yaxshi shaxmatchiman, O'zbekistonda chempion bo'lganman ko'z ojizlar o'rtasida. Sportga qiziqishim juda yuqori edi. Ham dars bilan birgalikda sport sohasini ham qiziqib, paralimpiya yo'nalishida hurmatli prezidentimiz tomonidan paralimpiya sportiga katta yo'l ochib berdilar. Nogironlarni sportga jalb qilish to'g'risida qator farmon, qarorlarni chiqardilar. Shulardan men ham hozirgi kunda bolalarga geografiya fanidan ta'lim-tarbiya berish qatori parasportning golbol turi bo'yicha faoliyat olib boraman. O'quvchilarga to'g'ri mashg'ulotlarni olib boraman. Qiziqishim tufayli 57 yoshga kirganimga qaramay, Toshkent davlat jismoniy tarbiya va sport universitetiga o'qishga kirdim. Shu golbol yo'nalishida. Ana shu universitetda sirtdan o'qib kelmoqdaman. Maqsadim bolalarni uyda o'tirib qolishiga yo'l qo'ymaslik, ko'z ojiz nogironlarni. Darsdan bo'sh vaqtlarida doim tashvish ko'p bo'ladi hayotda. Shu tashvishdan bir oz bo'lsa-da chalg'ish maqsadida ularni mana shu golbol sport turiga jalb qilganman. Bolajonlarim, mana bu ko'rgazmali qurolimiz, bu globusni braylcha yaratyapmiz, braylcha. Bu braylcha globus hozir dunyoda ham yo'q. Faqat bitta bor, landshaftli globus O'zbekiston davlat milliy universitetida bor. Bu kenglik 2 metr, 1984-yilda yaratilgan. U ko'rgazma sifatida turadi xolos. Endi biz darslarimizda yer sharini shakli, uni tuzilishi, uni maketi qandayligi to'g'risida bizda miyamizda nima bo'lishi kerak? Fikr bo'lishi kerak, tasavvur bo'lishi kerak. Yerni kimlardir uzunchoq deb o'yladi, kimlardir tappaq deb o'yladi, kimdir boshqacha shaklda deb o'yladi. Lekin aslida yer geot shaklda, yumaloq ham emas. Tushundingizmi? Ekvatorga nisbatan nima? Ikki tomon sal qabariqroq, sal ichiga kirganroq. Yerni ko'z ojizlar shaklan haligi masalan 3 burchak yoki 4 burchak yoki boshqa xilda deb o'ylashi mumkin kimlardir. Lekin asli bu yerning shakli sharsimon. Ya'ni geot tuxumsimonga chiqgan deb bolalarga tushuntiriladi. Buni yaratilishidan maqsad bolalar qo'li bilan ana shu globus ko'rib, qayerda qaysi okean joylashganligini yoki qayerda qaysi tog' joylashganligini yoki qayerda qaysi ko'l, cho'l yoki boshqa geografik obyekt joylashganligini biladi, o'rganadi. Ozgina yakunlanmagan bu, albatta buni yakunlayapmiz. Albatta Namangan davlat universiteti domlalari bilan, professor o'qituvchilar bilan hamkorlik qilyapmiz. Xudo xolasa, agar imkoniyat bo'lsa, ozgina mablag' bo'lsa, bu ham oxirgi yetadi, yakunlanadi. Bu globuslar, bunaqa o'quv qurollari hozir O'zbekistonda yo'q. Taqdirdoshlarimga aytaman, o'qigan yaxshi, o'qigan odam baribir ishini o'zi topib yuradi. Bir kishiga bilim berish, bu har bir ish insonning o'zidan, Allohdan. Inson hayotida bilim qanchalik ahamiyatli ekanligini men hayotim davomida bildimda. Taqdirdoshlarim orasida qancha o'qimagan bolalarni ko'rdim. Ular uyda o'tirib qoldi. Men ularga bot aytdim, lekin ular meni gapimga quloq solishmadi, o'qishmadi. Mana uyda o'tirib qolishdi ko'plari.
Taqdirdoshlarimga aytaman, sport bilan shug'ullanish insonni tetik qiladi, bardam qiladi. O'qish bilan birgalikda sportni olib boring deb maslahat bergan bo'lardim. Muallimning bir kuni. Qahramonimiz Islomjon Ergashevning bir kunlik mehnat faoliyatini kuzatar ekanmiz. Shunga amin bo'ldikki, inson hayotida izlanish, o'z ustida doimiy ishlash juda muhim ekan. Shu bilan birga har bir inson o'z xohishiga ko'ra sport bilan ham shug'ullanishi zarur. U farzandlari va nabiralarini hamisha ilmga chorlab, ularga hayotdan to'g'ri yo'l topish uchun nasihat berib keladi. Biz esa mehnatsevar, izlanuvchan va ixtirochi qahramonimizga metindek iroda, bardavom sog'liq va yangi yutuqlar tilagan holda xayrlashdik.